Xudo xohlasa, ishga turibdi. Oybek bilan совместный suvlarni montaj etib turibmiz yana. Чехол kiygizib. Bu yoqda choshagin, раковина, unitaz. Shularni taqlab berishimiz kerak. O'sha yerda choshagin tushiramiz, to'g'riga bu yana unitaz. Bu yerga раковина ni toshga tashlaymiz. Bu yer ko'tariladi endi bitta, siyash ketadilar yana. Shu раковина bu yana tushadi o'rniga. Kuzatib borasiz. Вместе с нами Oybek Tilla. Oddiy mana qiyin, yana чётки. Gömüp taqlab yerlarni quyib beradilar. Yana Chashaginni ham qo'ydik. Bu установка ga kelamiz bu yerga stяжка bordan. Сантехника отопления и ремонт котлов.